assalomu alaykum meda go'zallik tabiiy go'zallikni tarannum etishda davom etadi bugun biz o'tgan galgi sahifalarimizda va'da qilganimizdek husnbuzarlardan qolgan dog'larni ketkazish va yuzni tozalash haqida gaplashamiz va bu borada biz bilan suhbatlashish uchun studiyamizga nasiba ibragimova yana bir kara tashrif buyurganlar assalomu alaykum nasiba opa valaykum assalom assalomu alaykum nasiba opa o'zi husnbuzarlardan qolgan dog'larni uy sharoitida ham ketkazish mumkinmi uy sharoitda ketkazsa bo'ladi Endi qanaqa скрablar bilan tozalab tursa bo'ladi uh, o'sha kosmetikalardan легкий pilin bilan demak pilinglarni o'sha sharoitida ham amalga oshirsa bo'ladi to'g'rimi endi pilinglar qanaqa u kosmetolog tavsiya qilganga qarab chunki yuzga uh, travma berishi mumkin noto'g'ri qilib qo'yishi mumkin husnbozari ketkazaman deb battar dog' tushirib qo'yishi mumkin Pilinglardan tashqari yana nima qilish mumkin Pilinglardan tashqari lassonlar biza har bitta kelgan mijoziga qarab tavsiya qilamiz masalan limomisin limomikol o'zini tayyorlaydigan лaссonlar bo'ladi shuni tavsiya qilamiz ba'zi qizlar yuzlarini o'sha tozalattirish chistka qilish uchun kosmetologga borishga qo'rqishadi ya'ni yuzim ta'sirchan bo'lib qoladi va bir marta borganimdan keyin yana qayta borishim kerak bo'lib qoladi deb qo'rqishadi o'zi bu shu qo'rqish o'rinlimi chistkani foydali tomoni bor и zarar tomoni bor foydali tomoni qanaqa yuz tozalangandan keyin o'lik terilarni tozalab olib tashlanadi ya'ni yuz nafas oladi nafas olgandan keyin bizani har bitta mahsulotimiz ya'ni mijoz kosmetikalardan foydalanganda yani ham effekt berishi uchun masalan ajinlarga husnbuzarlirga dog'larga oziqlantirish ovqattirish kosmetikalar yani ham effekt beradi bu zarar emas наоборот foydali qancha ск qildirib yursa yaxshi narsa и albatta yuz o'rganib qoladi chunki yuz ham xuddi qanaqa desa bo'ladi parvarishda u ham tushunizmi yuzingiz chiroyli bo'ladi yuzingiz ochiladi shuni hisobiga u sharoitda o'zligi romashka qilib par qilib чистка qilishadi ну bo'ladi lekin ularni etapma etap qiladigan narsalari bor maskalar yuz tortilish poralar ochib yuborishi mumkin hatdan ko'p ushlab qo'yishi mumkin parda qilganda unaqa narsa mumkin emas iloji boricha kosmetolog yoki dermatolog qilgani yaxshi mana hozir o'ziz ham aytib o'tdingiz poralarni ochib yuboradi deb o'zi ko'pincha ko'rganmiz yuzlarini tozalattirgan чистка qildirgan qizlarda ham poralarni katta katta bo'lib ochilib qolganlarini ko'rganmiz buni tabiiy ravishda yoki yopish uchun nima qilish kerak uy sharoitida maskalar ham qilsa bo'ladi glina tuxum agar kosmetikalardan bo'lsa biza o'sha yuz tortiladigan poralarni yopadigan toniklar bilan foydalansa bo'ladi yuz tozalash amaliyotini ham bir nechta turlari bor ularga ham alohida to'xtalib o'tsangiz va qaysi turlari qaysi yuz sohibalari ya'ni qanday yog'li quruq yuz sohibalariga qanaqa tozalash amaliyoti buyuriladi endi uy sharoitidi детскiy sovunlada yuvish kerak birinchi o'rin ikkinchi etapi lassonlar bilan tozalash kerak uchinchi etapi galaronka yoki сevarotka shunaqa narsalar bilan surish kerak endi u yuziga qarab yog'li quruq yuziga qarab qilinadi klinika sharoitida mijozlar kelganda ularni yuzlaridan kelib chiqqan holda sizga mexanik tozalash usuli buyuriladi yoki bo'lmasa boshqa bitta tozalash usuli buyuriladi deb de, tavsiya qilasizlarmi yoki to'g'ri kelgan usulni qo'llab ketaverasizlarmi birinchi vazifam chisтка qilinadi chunki mexanik bo'ladimi yoki boshqa narsa bo'ladimi biz teriga qarab ishlaymiz chunki bizani vazifamiz yuz davolash ya'ni teri kasalligini davolashimiz kerak lekin сразу boshqa protseduralar qilib ketolmaymiz chunki effekt bermaydi mijozlarni и e, наbarot ko'payib ketishi mumkin reaksiya berib yuborishi mumkin o'shani hisobiga yuz tozalanishi kerak chunki yuz tozalanish jarayonida ter o'zgarishini kuzatib boramiz shunga qarab biza keyin mahsulotlarni surib tinchlantiramiz teri yuz tozalash amaliyoti o'tkazilgandan keyin qancha vaqt o'tib pardoz qilish mumkin endi bizani protseduralarimizga qarab bir haftadan keyin pardoz qilish mumkin necha yoshdan boshlab yuz tozalash amaliyotiga borish mumkin o'n sakkiz yoshdan mumkin endi qizlarimizga oddiy чистка qilinadi chunki o'sha uh, boyanishlarga yaxshi yotib berish uchun и yuz nafas olish uchun to'y bo'layotgan bo'lajak kelinlarimiz to'ydan qancha muddat oldin borgani yaxshiroq deb o'ylaysiz maslahatim bir oy oldin kelgani yaxshi chunki qizlarimiz yuziga qarash kerak chistka ozgina baribir очок travma qizarishligi olib keladi birinchi marta cчистkа amaliyotini o'tkazgandan keyin yuzda tozalangandan keyin keyingi tozalash amaliyoti o'tkazgunga qadar orada qancha muddat o'tishi kerak uch oylisi bor и olti oylisi bor и bir oylisi bor bir oyliksi u sharoitda qilolmaydigan vaqti bo'lmaydiganlar qilsa bo'ladi oddiy легкий чистка qilinadi uch oyliksi ну paftor olib turgani yaxshi chunki har xil toshmalardan har xil problema yuzlarni i tez qarish oldini oladi qaysi piling turlarini mavsumga qarab yoki yoshga qarab um, tavsiya qilasizlar o'n sakkiz yoshdan легкий piling mumkin qur piling ya'ni qishda qilinadigan pilinglarni yigirma yoshdan boshlab qilinadi o'n sakkiz yosh yosh qizlarimizga mumkin emas chunki ularni e, teri juda yam nozik bo'ladi agar biza chuqur piling qiladigan bo'lsak yuzi juda yam ta'sirchan bo'lib qolishi mumkin o'shaning uchun biza yigirma yoshdan boshlab qilamiz легкий pin o'n sakkiz yoshdan chunki легкий n yuzagi piling u faqat лечения e, piling qildirgandan keyin yuz parvarishi qanaqa davom etadi защита krem обязательно surish kerak ya'ni защита e, krem degani quyoshdan saqlovchi krem ko'pchilik o'ylashadi faqat quyoshga deb o'ylaydi yo'q infeksiyadan har xil changlardan tavsiya qilamanda леheния davomi bir hafta bo'ladi chunki bir haftani ichida ter tiklanadi ya'ni piling bilan ishlash jarayoni boradi qanaqa vaziyatlarda piling qildirish mumkin emas bu endi ichki organizmga qarab saxari borligi mumkin emas rak kasalligi mumkin emas даже rak kasalligi cчистка ham mumkin emas чистка qanaqa oddiy чистка qilinadi apparat umuman mumkin emas i bizani preparatlarimiz ham kasallikka qarab ishlaymizbiz hammani teri har xil kimnidir teri qalin masalan bir xillarga shunaqa piling qilaman umuman ta'sir qilmaydi chunki ularni teri juda yam qalin bo'ladi unaqa holatlar erkaklarda uchraydi ularni teri bilan biz ishlashimiz kerak darsim bal bor <laughs> dermapen bor mezoterapiya bor o'shalar bilan ishlaymiz biz nasiba opa bugungi foydali maslahatlaringiz va qimmatli vaqtingizni ayamasdan tashrif buyurganingiz uchun tashakkur salomat bo'ling demak aziz qizlar jon turmushga chiqish ostonasidagi qizlarimiz piling qilish yoki yuzni tozalash amaliyotini aynan o'sha vaqtga taqamasdan bir oy oldinroq borib o'z salomatligingizga yuz o'z yuzingizga go'zalligingizga vaqtliroq e'tibor berishni boshlang agar sizga bugungi ma'lumotlarimiz qiziqarli va foydali bo'lgan bo'lsa layk like bosing va o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldirishni unutmang salomat bo'ling